Azizlar, men bugun sizlarda shakllanib qolgan noto'g'ri bir fikrga izoh berib o'tmoqchiman. Ko'pchilik internet orqali ilm olishni ilojsiz, samarasiz va qiyin deb o'ylashadi va har doim offlayn, ya'ni jonli borib dars o'rganishni afzal deb bilishadi. Onlayn darslar qulay, arzon va borib o'qishdan ko'ra juda ko'p ustunliklarga ega ekanini ko'pchilik bilmaydi. Misol uchun, mening onlayn kurslarimda 2000 dan oshiq o'quvchilar, bu O'zbekistonning chekka qishloqlari deysizmi, dunyoning turli nuqtalaridan turib arab tilini o'rgana olishdi. Ba'zi bir chekka tumanlarda shuni bildikki, arab tili bo'yicha umuman offlayn kurslar yo'q ekan. Mana shu o'quvchilarimizni shu onlayn kursda o'qib olgan natijalari haqiqatda hayratlanarli. Yana bir narsa, internet orqali faqat yoshlar o'rgana oladi deb o'ylasangiz adashasiz, chunki mening kurslarimda aksariyat o'quvchilar bu 40 yoshdan tepa o'quvchilar. Zamon o'zgaryapti va hozir onlayn ta'limni tan olmaslik xuddiki avtomashinani qo'yib ota aravada yurgandek gap. Azizlar, men bugun sizlarda shakllanib qolgan noto'g'ri bir fikrga izoh berib o'tmoqchiman. Ko'pchilik internet orqali ilm olishni ilojsiz, samarasiz va qiyin deb o'ylashadi va har doim offlayn, ya'ni jonli borib dars o'rganishni afzal deb bilishadi. Onlayn darslar qulay, arzon va borib o'qishdan ko'ra juda ko'p ustunliklarga ega ekanini ko'pchilik bilmaydi. Misol uchun, mening onlayn kurslarimda 2000 dan oshiq o'quvchilar, bu O'zbekistonning chekka qishloqlari deysizmi, dunyoning turli nuqtalaridan turib arab tilini o'rgana olishdi. Ba'zi bir chekka tumanlarda shuni bildikki, arab tili bo'yicha umuman offlayn kurslar yo'q ekan. Mana shu o'quvchilarimizni shu onlayn kursda o'qib olgan natijalari haqiqatda hayratlanarli. Yana bir narsa, internet orqali faqat yoshlar o'rgana oladi deb o'ylasangiz adashasiz, chunki mening kurslarimda aksariyat o'quvchilar bu 40 yoshdan tepa o'quvchilar. Zamon o'zgaryapti va hozir onlayn ta'limni tan olmaslik xuddiki avtomashinani qo'yib ota aravada yurgandek gap.